Salat assortimenti. Mana shunaqa голубой ель ga o'xshab ketadigan archa. Qishda qolaveradigan. Shu bu yerda azaliya 60 ming so'm beryapmiz. Buni narxi 60 ming yo 65 ming. Geherani hamma sortidan bor. 8 xilmikan, 9 xilmikan, hamma sortidan bor. Geherani 55 ming so'm beryapmiz. Anaqa ko'paymaydigan anaqa sortlari ham bor. Faqat bitta o'zi o'sadi, bitta o'zi katta bo'ladigan sorti. Keyin hostalar 75 ming so'm beryapmiz. Sariq салатовый sorti, baki kattasi shunaqa xilidan. Mana куст ko'pi ham bor shunaqa holatda. Mana oddiy yashil kattasi shekilli. Зимний narsalar bular.